Akuşerlik ve neonatologiya yo'nalishi bo'yicha tumanlarda eng yaxshi kuratorlik ishi uchun nominatsiyasi. Xorazm viloyati perinatal markazi tug'ruq bo'limi mudirasi, Xazarasp tumani kuratori Madaminova Robiyajon Yo'ldashovnaga ovoz bering. Ovoz berish uchun M7 kodini 77708 raqamiga SMS tarzida yuboring. Xorazm viloyati perinatal markazi akusher ginekologi Shovot tumani kuratori Abdullayeva Dilrabo Abdullayevnaga ovoz bering. Ovoz berish uchun M8 kodini 77708 raqamiga SMS tarzida yuboring. Xorazm viloyati perinatal markazi akusher ginekologi Tuproqqala kuratori Habibov Baxtiyor Rimbayevichga ovoz bering. Ovoz berish uchun M9 kodini 77708 raqamiga SMS tarzida yuboring. Xorazm viloyati perinatal markazi neonatologi Urganch tumani kuratori Abdullayeva Jayron Ahmedovnaga ovoz bering. Ovoz berish uchun M10 kodini 77708 raqamiga SMS tarzida yuboring. Xorazm viloyati perinatal markazi chaqaloqlar bo'limi mudirasi Yangariq tumani kuratori Qutliyeva Muhabbat Matnazarovnaga ovoz bering. Ovoz berish uchun M11 kodini 77708 raqamiga SMS tarzida yuboring. Xorazm viloyati perinatal markazi neonatologi Urganch shahari kuratori Irnazarova Zumrat Rustamovnaga ovoz bering. Ovoz berish uchun M12 kodini 77708 raqamiga SMS tarzida yuboring.